To'yingizda to'rtta san'atkor xizmat qilishi kerak bo'lsa, qaysi san'atkorlarni chaqirardingiz? Birrovga kelib ketadi tekin. Alisher Navoiy. Olamdagi Kommentariyalarga qaranglar. Qaysi qo'shiqni aytish kerak? Ana shu Navoiy official. Ibn Sinoni chaqiring, davolab ketishadi. Voy, Alisher Navoiy org, borolmayman, vaqtim yo'q. To'mariz raqqosmi shunda? Voy, Anta qarang, Amir Temurni ham chaqiring, nazorat qilib turadi. Miyasini o'rtasiga chaqmoq urgan. Voy, Marsga ikkita bilet bor, boradiganlar bormi? Shu bola meni qarindoshim. Achinaman. Bolam, yerga urma, birrov borishim 10 ming dollar bo'lg'ay. Bir daqiqa avval hammasi yaxshi edi. Qayerdan topasizlar shunaqa gaplarni? Kommentariy 5 top.